It was 2017. O'zbekistonga 1-martda 2017 yil yozida kelgan edim. 2018 yil sentyabr oyidan boshlab esa Toshkentdagi oliy o'quv yurtlarida talabalarga dars bera boshladim. Shu qisqa vaqt ichida Toshkent shahrida ro'y bergan o'zgarishlar hayratlanarli. O'ylaymanki, bu o'zgarish AKT texnologiyalarini faol joriy etish va qo'llash tufayli mumkin bo'ldi. So'nggi yillarda AKT sohasida, jumladan smartfonlar yordamida bank operatsiyalari, transport kartalari, yashash joyini ro'yxatga olish, maktabning har bir bosqichida o'quv boshqaruvi kabi o'zgarishlar yaqqol ko'rish mumkin. Transportation card and the academic administration at all level of schools. Bu jadal o'sish prezident Mirziyoyevning milliy taraqqiyotga bo'lgan kuchli irodasi samarasidir. Strong direction to the national development. The digitalization process. Davlat xizmatlarini raqamlashtirish jarayoni yuqori darajada va bu tendensiyani o'zbek xalqi manfaati uchun saqlab qolish zarur. For the sake of Uzbek people, I believe the ICT field. O'ylaymanki, AKT sohasi O'zbekistonda e'tibordan chetda qoldirib bo'lmaydigan soha bo'lib, hozirgidek faol sarmoya kiritish orqali uzluksiz rivojlanishga erishadi. Through active investment as it is now.